O'zbek shou biznesi vakillari 22 sentyabr kuni vafot etgan taniqli suxandon va xonanda Shuhrat Qayumovni xotirlamoqda. Manzura Shuhrat Qayumovning vafotini san'at ahli uchun og'ir yo'qotish ekanligini yozib qoldirdi. Mavluda Asal Xo'jayeva marhumni xushfe'l va muloyim inson sifatida xotirladi. Ozoda Nursaidova ham Shuhrat Qayumovning yaqinlariga hamdardlik bildirdi. Shoir Bobur Bobomurod Shuhrat Qayumovning har yili Makkaga borish istagi borligini yodga oldi. Oh, o'lim naqadar beshafqat, og'ir bo'lyapti. Juda ham og'ir. Har yili Makka ziyoratiga boraman. Yana tinmay borgan. O'sha yerlarda yurgim kelaveradi. Der edilar Shuhrat hoji. Og'ir xabar keldi hozir. Oxirat uyiga ko'chibdilar Shuhrat Qayumov. Alloh rahmatiga olsin. Ojizmiz, ojiz, deb yozgan Bobur Bobomurod. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova ham hamdardlik so'zlarini yozib qoldirdi. Kim bor, kim yo'q, yana bahor kelguncha. Alloh o'tganlarni rahmatiga olsin, qolganlarni hifzi himoyasiga olsin, deb yozgan Yulduz Usmonova. Yulduz Turdiyeva marhumning yaxshi inson bo'lganini yozib qoldirdi. Tojibar Azizova ham Shuhrat Qayumovning har tomonlama chiroyli inson bo'lganini yozdi. Hilola Hamidova marhumning yaqinlariga sabr tiladi. O'zbekiston madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov marhumning oila a'zolariga hamdardlik bildirdi. Kutilmagan va og'ir judolik. Biz bugun ajoyib inson, iste'dodli, serqirra ijodkor, aqlli, teran fikrlovchi mulohazakor dostimiz, yaqinimizni yo'qotdik. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shuhrat Qayumovning vafoti ham biz uchun kutilmagan va og'ir judoliklardan biri bo'ldi. Ilohim do'stimizning oxirati obod, joylari jannatdan bo'lsin. Lekin ming afsuski, ayni paytda uning oilasiga, yaqinlariga, hamkasblariga chuqur hamdardlik bildirishdan o'zga choramiz yo'q. Ilohim do'stimizning oxirati obod, joylari jannatdan bo'lsin. Deb yozgan O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov.